Yoshlar.com taqdim etadi. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Va'da berganda va aldaganda, o'zini avtoritetini o'ylamaganda, pulga sotilganda, yeb to'ymaganda, kelishilgan qoidaga bo'ysunmaganda, yo'qoladi oqibat, orada munosabat, sherigini do'ngasiga qilganda xiyonat, nafsi yomon odam boshingizga balo, firibgarga gar bo'lsangiz mubtalo. Muammoni bartaraf, qara ikkala taraf, birgalikda eski gap, gapligicha gap, договор дороже денег, dard kam, kam ukam, bizani tavakkal. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Kim bo'lishingni qat'iy nazar, отвечай за базар. Кто ты, гнилой хапуга или типа царь, oddiy пацан или типа басота. Кто ты есть на самом деле, отвечай, как оно есть. Kim bo'lsang ham, соответствуй своим словам, ищи nima ayt, orqada g'iybat или как halol mehnat или левый доход, домашний вариант или ko'cha hayot. Muammoni bartaraf, har ikkala taraf, birgalikda eski gap, gapligicha gap, договор дороже денег, dard kam, kam ukam, bizani tavakkal, bizani tavakkal. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga.